Navoiy viloyatida qishloq xo'jaligi sohasiga suvni tejaydigan texnologiyalarni joriy etish orqali yuqori hosildorlikka erishish va suv sarfini kamaytirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Joriy yilda Qiziltepa tumani fermer xo'jaliklari ham tomchilatib sug'orish texnikasini amalda sinab ko'rishmoqda. Bugungi kunda viloyatimizda 19402 gektar maydonga suv tejovchi texnologiyalarni joriy etish, shundan 342 ta talabgorlar bilan 63 ta pudratchilar o'rtasida 10816 gektar maydonga tomchilatib va 574 gektarga esa yomg'irlatib sug'orish texnologiyalarini qo'llagan holda 5512 gektar yerlarni lazerli tekislash, 2500 gektar maydonda esa ko'chma egiluvchan quvurlar orqali sug'orish ishlari amalga oshirilmoqda. Jumladan Qiziltepa tumanidagi 2007 gektar ekin maydoni ham ayni paytda tomchilatib sug'orilmoqda. Tumandagi Zarmetan hududida joylashgan Halim Bobo fermer xo'jaligi raisi Fayoz Halimov bu yil 59 gektar maydonga paxta, 40 gektarga esa g'alla ekib mo'l hosil olishni reja qilgan. Ayni paytda Fayoz Halimov tumanda birinchilardan bo'lib 35 gektar paxta maydonida tomchilatib sug'orish texnologiyasini sinovdan o'tkazmoqda. 35 gektarga har gektarga 25 milliondan kredit chiqdi. 875 million kredit chiqdi. Mana hozir shu apparatlarni hammasini olib keldik. Olib kelib qurdik. Hozir mana oldin 2 sutkaga 5 gektar sug'oradi. Hozir 2 sutka 2 yarim sutkaga 35 gektar sug'oryapmiz. 32, 33 gektar sug'oryapmizda. Afzalliklari mana kultivatsiya bo'lmayapti. Bir xil chel tortaydik. Chellar tortilmayapti. O'tini olish ham mana ikkinchisi bittasi namlab turibdi. Tomchilab sug'orish ikkinchisiga bemalol o'tib ketaveradi. Man bildiram 38 sentner olganman mana shu yerdan. Bu yil 50-55 sentner niyatim bor. Shuningdek, tumandagi Arabon mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan Xonzurun oqshomi fermer xo'jaligida ham Agromax texnik mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan o'rnatilgan tomchilatib sug'orish texnikasi orqali 15 gektar maydondagi g'o'zalar tomchilatib sug'orilmoqda. 51.1 gektar yerga paxta, 52.1 gektar maydonga bug'doy ekkan fermer xo'jaligi a'zolari tomchilatib sug'orish texnologiyasini qo'llagan holda ortiqcha suv va o'g'itlar sarfini kamaytirishga erishmoqda. Bu texnologiya Izroil texnologiyasi bo'lib Turkiyada ishlab chiqarilgan. Buni afzallik taraflari juda ko'p. Texnologiyani cheriz adinagat tashaladi, shlankalari bir tarafidan namligini olish kerak paxta, bir tarafidan havosini, issiqligini. Shunda yayrab o'sib, o'sha pastki yaritkichlar bilan sentnerni o'sishiga sabab bo'ladi. Filtrimiz avtomat filtr. Bizan suvlar loyqa bo'lganligi uchun birinchi bir tortgan gidrosiklon deydi. Gidrosiklonda o'zini anaqasi zarrasini suvdan og'ir bo'lgan zarrachalarni bir marta tozalaydi. Undan keyin qumli filtrga o'tadi. Qumli filtrda yana bir tozalanadi. Qumli filtrdan o'tgan suv diski filtrlar deyiladi. Diski filtrlarda yana bir tozalanadi. Ma'lumot o'rinda ta'kidlash joizki, bugungi kungacha tanlangan 346 ta talabgorning 11702 gektar maydoni uchun 196 milliard 645 million so'm mablag' moliyalashtirildi. Shundan 133 milliard 25 million so'm bank krediti asosida, ya'ni umumiy sarflangan summaning 68%ini tashkil etdi. Ushbu suv tejovchi texnologiyalar orqali 84 million metr kub suvni iqtisod qilishga erishiladi. Siz Navoiy viloyati teleradiokompaniyasi ijodkorlari tomonidan tayyorlangan Diyor yangiliklari axborot dasturini tomosha qildingiz. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Xayr, salomat bo'ling.